Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, aziz vatandoshlar, podpisчиклар. Mana bizlar qish kunlari ham, 8-dekabr bugun 24-yil, 1-qor. Men o'zimiz Samarqandda. Nasib bo'lsa, men obzor qilishdan charchaganimiz yo'q, yillik xizmatdan charchaganimiz yo'q. Bu yerda juda ko'p, yana ham takrorlab aytaman, ko'plar podpiska bosmasdan ko'ryapti, bir podeshka qilib turib, bitta podpiska bosib ko'rsangiz, videoga bitta like bosib, video ko'proq tarqalishiga, kanal rivojlanishiga ancha hissa qo'shardilaringiz. Mana qor yog'ib yotdi, qorda ham bitta video qilib, kecha tugagan ishimiz bu. Hali yana ham ko'plar ishlar bo'lib yotdi, hali tugamagan ishlarimiz ham bor. Xudo xolasa ularni ham video qilamiz. Endi video qilishga uncha vaqt bo'lmayapti. Bu yer Samarqand viloyat Pazarg'om tuman Pravda mahallasida qilingan ishimiz. Bu yerda ham juda ajoyib, chiroyli. Bu yerda plastrlariga hamshagida mana shunday hozir yaxshi trendga chiqdi, dekorativniy. Mana bunday dekorativniy qilib turib plastrlarni qildik. O'rtasiga iron g'ishchadan, tiyagalar mana choka svetda. Hammasi ishlarni ko'rib o'zlaringiz baho berasizlar. Sovuq bo'lsa ham shu bir video qilaylik deb niyat qilgan edik. Bu yerda ofshi kvadrat, pashti 200 kvadratga yaqin. Uyda orqalari, darvozaxonalar, oldilari bilan hamma joyda video qilib sizga ko'rsatamiz, o'zlaringiz baho berasiz. Hammasi bu yerda kafillar ham, stinalar ham hammasi shu bitta ustam qo'ldan chiqqan, podagonlargacha juda chiroyli qilib ajoyib terilgan. Bu yerda plastr o'rtasidan plastr bo'ldik. Mana bu yerda darvozaxonalarni ham ko'rsatamiz. Darvozaxonaning chetlariga ham mana shunday dekorativniy g'ishchadan chiqarganmiz. Dekorativniy. Juda ajoyib. Nasib bo'lsa endi bu darvozaning o'zini mana shunday maloshni rangda bo'yaymiz deyilyapti, nasib bahorda. Undan keyin yana ham juda chiroyli, juda ajoyib bo'ladi. Hozir endi ichkarilardan bir ko'rsataylik. Kecha tugagan ishimiz. Endi hali unchalik uborka qilishga vaqt bo'lgani yo'q. Mana bu yerda darvozaxona shuna qaraganda ham kichkina bo'lgan, juda chiroyli, juda ajoyib qilingan. Mana patologlar bu yerda plastik qilingan. Faqat tashqari tomonga bizlar plastr qildik. Ichkarilarga hech qanday plastr qilinmadani, bir xil однотонный mana shunday g'ishcha fasonda qilindi. Hovlining oldilari bilan bu yerda mana hovlining oldi, teraskalar oldilari bilan ofshi qaraganda juda chiroyli, juda ajoyib. Endi to'g'ri tushunishmasa, hali uborkalar qilib, toza joylashtirib qilinmagan. Bu yerda bitta atkoz bor oldinda, choka svet qilingan bu yerda atkozlarimiz. Bu yerda iron g'ishchalar. Ishni ko'rib o'zlaringiz baho berasizlar. Nima desam, shu yillik xizmatidan charchamaymiz, bemalol zakaz qilaveringizlar. Chotki qilib qo'ldan kelgancha chiqarib beramiz. Endi hozir katta ob'yemlarni anoda olyapmiz. Bahorga olyapmiz o'sha zakazni. Hozir o'sha bahorga zakaz berilyapti, zalog berilib ketyapti bahorga. Katta. Agar maydonroq bo'lsa, ayvonda ishlari, yopiq joylar bo'layotgan bo'lsa, Alloh chiqarsalaringiz, qish kuni ham imkoni bor. Minus pagoda bo'lmasa bo'ldi. Ichkari holati, ichkari harorat minus bo'lmasa bo'ldi. Ichkarilar chiqaryapmiz. Bu yerda endi ofshi narxlariga keladigan bo'lsak, mana shu iron g'ishchaning narxi hozir 2024-yilda narxi 80 ming so'mdan 1 kvadrati, 80 ming so'mdan kleysi 500 gram kley ustiga uriladigan lak qo'shib beriladi. Atkozlarga, tiyagalarga keladigan bo'lsak, hozir bu yerda bu plastrning narxlari ham boshqacha. Shunday yana bir adilni aytib o'taylik. Atkozlarga keladigan bo'lsak, bitta atkoz 250 mingdan 300 ming shu atrofda bo'ladi. Ofshi mana shunday hamma narsasi qo'shib beriladi, materiali. Bu yerda plastrlar, mana bu dekorativniy plastrlarga chiqariladigani, finiski g'ishcha fasonlar bilan bu 100 ming so'm 1 kvadrati. 1 kvadrati 100 ming so'm. Bularga ham shu 500 gram kley hamda ustidan urilayotgan laklar qo'shib beriladi. Bu mana shu 2024-yilda narxi. Endi 25-yil bilmam nima bo'ladi, balki narx oshishi mumkin yoki shu turishda qolishi mumkin. Endi hozirgi zalog berilyapti, 80 mingdan zalog olyapman hozir kvadratiga. Keyin reklama xizmatlari bo'ladigan bo'lsa ham, aloqaga chiqadigan bo'lsangiz, nimani reklama qilmoqchi bo'lsangiz, mana shu kanalimizda chiroyli qilib reklama qilib beramiz. Hech qanaqa muammo yo'q, xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Yana nima deymiz? Termopanel, gibka kamin, termotraventin, tomlarda ustiga lombaz bosish, hozir tomda ustiga ham lombaz bosishlar. Loyda o'rniga pinadan quyilyapti. Juda yengil, issiq sovuqda yaxshi ushlab turadigan narsa. Unaqa xizmatlar kerak bo'lsa ham men aloqaga chiqaverasizlar. Hammangizga katta rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Podpiska bosishni unutmangizlar hamda bitta like sizlardan, shu podдержка sizlardan. Hammangizga katta rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.